Akalar biz Toshkent Motor Festga kelganmiz. Bu joyda turli xil mashinalar bor, ya'ni yo'l tanlamas tiplar, har xil mashinalar, undan tashqari driftmen, undan tashqari kolonka uslit qilingan hamma jamiki mashinalar shu yerda. Undan tashqari taksi, undan ko'ra Toretto, hammasi shu joyda bo'ladi. Kuzatib boringlar, sizlarga zo'r kontentlar, undan tashqari zo'r videolar tayyorlashga harakat qilamiz. Lekin bu mashinalar to'g'risini aytganda hayotda kamdan kam ko'riladi. Faqatgina GTA o'yinlarida hamda kompyuter o'yinlarida ko'riladigan, faqat internetda ko'riladigan mashinalar. Birma-bir sizlarga ko'rsatib o'taman. Ketdik. Matiz pozlar uchun haqiqatdan yorib qo'yibdi. Rangi bir boshchi boshqacha salon обычный. Bunisi nima deyapti? Buning nomini bilganlar kommentariy yozib qo'yishingizdan chiqmasin. Вообще faqatgina kinolarda bo'lardi. Kinolarda ko'rgan edik. O'sha holat saqlangan holat ekan. Bu mashinani nomini bilganlar kommentariy yozib qo'yishingizdan chiqmasin. Juyliga qiziqqan odamlar uchun ajoyib projekt. Yo'llarni qilib, konkret qilib yig'ilgan ekan, ichkarisi abdemniy rang. Yani boshqa rang, menimcha tagi shunaqa bo'lsa kerak, tashqari tomonini o'zgartirilgan holatda. Молодец. Disk abdemniy. Bunga tormoz sistema nima yig'ilganini ko'ramiz. Tormoz sistema, meni bilishimcha, menimcha Epica'ga o'xshayapti. Ichkari smes. Avtomat korobka qizg'izoq. Qanaqadir bu kubiklar olgan. Bu oddiy emas, monitor 3 ta, samfel 2 ta, undan tashqari kolonkalar. Matiz yana bitta qiziqqanlar uchun maxsus medallar. Kubik tushib ketdi. Zarbdan. Nima deyapti, yurishtir. Buni yurishtirsa kerak jo'natib qo'yasizlar, вообще. Meni bilishimcha o't chiqar shunda. Aparatura yig'ildi. Ketdi. Kubikni qilib tushirib olmaylar, aka. Faqat sen bilganini yozib qo'ysan. Haqiqiy drift ishqibozlar uchun maxsus burilish вообще нереальный bo'ladi. Salon qismi. Вообще
Real. Ichkari haqiqiy moslangan, tayinlangan avtomobil. Bu endi keldi, endi qo'yib tayinlashyapti. Bu narsalar haqiqatan GT'da ko'rilardi, faqatgina GT'da boshqa ko'rilardi, hayotda ko'rilmasdi. O'ta ham chiroyli, haqiqiy driftga moslangan mashinalar. Mana bu nima deyapti? Volvo ham bilaman. Qo'l desa pulga o'xshaydi. Lekin bu faqatgina drift qiladi, boshqa ish qilmaydi, tashqarida yurmaydi, faqatgina drift qiladi. Bu tomonda yo'l tanlamas mahluqlar. Sekin ichkariga kiramiz. Ichkariga kiramiz, sekin astalik bilan bir boshdan ko'rsatib o'taman. Ko'rib turibsizlar, o'ng tomonlaring, chap tomonlaring o'sha internetda portlatadigan, internetda trend chiqqan mashinalar, Taxis, Toretto, Gentra. O'sha $30,000 Gentra. Taxis hali mana proyekt to'liq bitmagan. Mana buniki ham sala. O'sha internetdagi mashhur mashinalardan biri. Mana bilishimcha, mana shu hammasi Tuning House'niki bo'ladi. Nariga Tuning House tayinlagan o'sha kelevang. Zo'ra, kichkinagina. Malades. O'sha ancha pul xarajat qilingan mashina. BMW. Malades. Malibu 2. Rangi nima deyapti? Mana bu mashinani nomini bilganlar komment yozib qo'yishingizdan chiqmasin. Уже sekin-sekin odam ko'payyapti. Erta kelib shekilli, pasti 11 ga yaqin keldik. Odamlar sekin-sekin yig'ilishni boshladi. Zo'ra. Maza. BMW Polnis karbon. Bu tomondagilar. Kichkinasi, kattasi bir xil, birga bir. Yo'l tanlamas Jeep. Молодец. Balonni taslimani belimdan katta turibdi. Ходовой sistema o'shim boshqa dunyo. Реальный. Mercedeslar kolleksiyasi. O'sha davrni legenda, davrni zo'r mashinalar. Bu tomonda отдельный qilib qo'yib qo'yishibdi. Bu tomonda endi вообще boshqa dunyo. Hammamizga shunaqa mashinalar nasib qilsin, sizlar qatorida bizga ham. Allohga oson, yaxshi niyat. Niyat yaxshi qilinsa, Alloh xolasa hammaga beradi. Mana bu narsa lekin hammasidan отдельный bo'lib turibdi. Qoyil lekin. Bu tomonda qanaqadir mashina, buni qanaqadir ochilish marosimi nimadir bo'ladi. Buni oxirida ko'ramiz. Ichkariga kirib oldik. Endi bu tomonda отдельный boshqa narsalar. Tashqi tomonda mashinalar bo'lsa, endi ichkariga birga kirib chiqamiz. Kirishdan odamni zavq qilyapti. Bu joyga обязательно temir yoki mashina sohasini tushunadigan, mashinaga qiziqadigan odam kirmasdan iloji yo'q. Nimaiki o'zini tortadi. Ichkarida atmosfera hamda moylar, shunga o'xshagan narsalar ichkariga iloji yo'q, odamni tortadi. Ketdi bilan kirib ko'ramiz. Ichkariga kirish bilan, ya'ni ichkariga kirish bilan to'g'riga emas, biz o'ng tomondan ishni boshlaymiz. Bu tomonda Shell,
mashhur brendlar o'zini mashhur mashinasi. Birinchi atrofdan aylanib ko'ramiz. Foton mashinasi. Mana birinchisi yangi kirib kelyapti. Foton. Bu o'sha katta mashina, pikap, ya'ni bunisi odam tashish uchun. Reklamaga вообще. Bu tomonda o'sha katta mashinalar uchun amortizatorlar, har xil narsalar. Eng zo'r yoqqan narsa mana bu joyda pnevma podушка. Har xil mashinalar uchun, fura, bu mashinalar uchun shu narsalar mavjud. Bu tomonga keyin kiramiz. Bu tomonga ko'rib chiqamiz. Zikr. Mana birinchisi bu yangi model. Eski 2025-yil tushgan. Yetti. 01 07. Har birisi bundan keyin mana bu chiqqan. 7X. Bu tomonda esa retro. Achaxon medallari egalari qo'llar medal. Stok holatda, hamma yo'q radnoy holatda. Mana birinchisi bu ancha summa turadi. Tamam, bu ne retro ikkita mashina bor ekan. To'g'risi bizning davrimizda bu mashinalar ancha kamaygan holatda. Bizning paytimizda 24 yillarda buni Volga nima deyilishini komment yozib qo'yishingizdan chiqmasin. Bunisi ham restoran qilingan, lekin zo'r holatda. Toyota eng legendarniy yoshligimizda ko'rgan mashinalar. Lekin holatni vaqti zo'r qilib qo'yibdi. Galades 2 eshiklik. 4 eshiklik bo'lgani yo'q, 2 eshiklik ekan. Akamiz ancha ijod qilib rasmni qo'yilyapti. Mana birinchisi shu narsa, mana shu akamiz ekan. Akalar mana nima deyapti? Sariq, hamma sariq suruq. Shu sariq. Qaror sariq narsalarni polnivashga yig'ib qo'yishibdi, lekin sariq mashina Yevropa mashinalariga hammasiga yarashadi, lekin devorda oddiygina ko'k yoki unga o'xshagan ranglar qo'yiladigan bo'lsa, hamma bo'lmabdi, u bo'libdi, yoqmaydi. Lekin mana bu mashinalarga levo rangni qo'yib qo'ysa yarashaveradi. Ay, to'g'ri baribir. Malades. Zo'mir nima deyapti? Maxluqlarni shunday sariq qilib, zona qilib yig'ib qo'yibdi. Lekin mana bu zolmonda haqiqatdan aytganingiz bor ekan, yo'q katta maxluq ekan. Telefonda kichkina ko'rinishi mumkin, lekin yonidan rostdan ham o'ta ham katta maxluq ekan. Orqa tomonga Mizomir berib qo'yibdi. Ichki Mizomir, hamda undan tashqari Lamborghini вообще. Orqa tomoni ponni zapchas qilibdi. Ya'ni bu tomon kalotka, bu tomon ponni zamut sistemasi, bu tomon injektor sistemasi, ko'rsatklar Cobalt, Gentra, Sonstian injektori bor ekan. Bular haqiqiy Xitoylar o'zi vozdух filtrlar.
tomon tormoz kalotka, ya'ni o'q xuddi shunga o'xshagan narsalar yig'ib qo'yibdi. Bu joyda haqiqiy Xitoyda o'zi savdo qilyapti. Mana bu narsalar nimaligini to'g'risi bilmadim. Bilgan yozib qo'ysin. O'zi dizelda forsunkalariga o'xshar ekan. Mana bilishimcha, dizelda forsunka injektor deyiladi. Aytgan turgan bor. Bu tomonda plastmas detallar, kirishchalar. Karsinka peredok. Bu tomonda rollar, komplekt, aytgan rolingiz bor. Balonlar uchun toshlarda assortimenti bor. Granat. Turbina zapchastlar. Xitoy ichiga shunday tushib qolgandek, prямо Xitoy, hamma Xitoycha. Absolut o'zi savdo qilyapti. Xitoyda. Молодец. LED lampalar hammasi chetda. Val, lasbit var, xullas galopki sistemasi xuddi shu yerda. Kattalik endi mani vali bu. Val bilganlar yozib qo'yish esdan chiqmasin. Bu tomonda flyuzator, gaykover, xullas xuddi shu narsalar. Xitoy motorlarni ham ishlab chiqarib qo'yibdi. Best yangi motor Xitoy. Cobalt Centra motor yangi. Lekin Xitoy. Nafis. Naf. Polnistik narsalar bor ekan. Galopka, pechka, binga. Nimasi bo'lsa ma'qul, shu yerda bor. Monitorlar har bitta mashinaga olingancha mana. Diagnostik apparatlarida barchasi bor ekan. Yangiliklar o'ta ham ko'p. Biz oldin ishlagan mahalimizda diagnostika o'rgangan mahalimizda skematik, ko'ngilot shunga o'xshagan narsalar bo'lardi. Hozir yangi mashinalar chiqib, texnologiya kuchayib, assortiment вообще kuchli. Diagnostika apparatlarida o'ta ham kuchlilari bor. Молодец. Joy o'zimizni Namanganlik akamizni joyi ekan, ko'pchilik Instagramda ko'rgan. Chip tuning bo'lishiga adashmasam. O'shalar uchun assortiment o'ta ham ko'p. Assalomu alaykum. Zo'r lekin assortiment oldin bir dona bo'lardi, hozir har xildan chiqib anchagina tushib ketibdi. Bu apparatni kim taniyapti? Faqatgina internetlarda ko'rganmiz bu narsani, o'zimizga ham kelib sotuvga kelib tuji. Ya'ni bu narsani skaner qilib 3D formatda kompyuterga jo'natib bera oladi. Можно ваш каталог? Вот, ну это просто
xohlagan detalni chiqarib beradi. Общая информация. O'zi tozalagan apparat yangisi, ya'ni GDI, MPI bo'yini tozalaydi. Sizda bir dona ham tozalasa, bunda komplekt deb xohlaganingizda tozalash imkoniyati bor. Har qanday sotkasi bor. Tanlamasam bemalol tozalasa bo'ladi. Orqasida qaynatadigan joyi. O'zbeklar uchun maxsus Spark degan yozuv qo'yishibdi. Bundan tashqari Cruise yozuvi. Mana desa, lekin bunga nima deysizlar? Xitoy ishlab chiqarilgan. Bunga Gai aytamiz. Qanaqadir shtrap yozadimi yoki yozmaydimi, lekin dizayniga вообще mo'shli. Cruise yoqtirgan faralar, mana Cruise uchun обязательный fara, вообще zo'ridan. Hechini ko'rmaganman, endi birinchi marta ko'ryapman. Lekin zo'r Sparkka denli u o'zbeklar uchun Spark uchun chiqarib malades lekin. Voy. Akalar bizdan ko'pchilik servisimizga podyomnik, damkrat, undan tashqari syomnik, kranlar, hamma narsani ko'pchilik qayerdan olganimiz deb qiziqadi. Hozir men xuddi o'sha joyga keldim. Ko'rgazmada akamiz ham turib ekan. Avto servis. Hamma jamiki narsalar, narxlari ancha arzon. Nima desanglar bor. Biz mana olib baraka topdik. Haligacha hali muammo bo'lgani yo'q. Xuddi shu nomerlarga chiqib, aloqaga chiqib, Instagramlari bor, bemalol olishlari mumkin. Akamiz o'zi ham xuddi shu joyda informatsiya beryapti akamizga. Ya'ni diagnostika apparatda. Bu joyda unchalik ko'p narsa olib chiqilmagan, lekin sizlarga nima kerak bo'lsa, nima xohlasalaring bor. Mana bunaqa apparat deysizlarmi, diagnostik injektor, posimka, vodion. Bunaqa apparatlar olishlaring kuchda. Sizlarga nima kerak bo'lsa, muammosi yo'q, hamma narsani yetkazib ham berishadi. Xohlasa aloqaga chiqib bemalol narsalarni olishlari mumkin. Biz hali muammo bo'lmadi shu paytgacha. Bemalol aloqaga chiqib, любой ustaxona, instrument, buzuknoy, elektrik, motorist, любой narsaga instrumentlari bor. Akamiz bandligimiz kelmadi. Akamiz informatsiya beryapti, ya'ni tushuntish beryapti. Lamus apparati, diagnostika apparati olmoqchi ekan, o'shanga tavsiya beryapti. Nima ish qilasiz? Shunga o'xshagan savol-javoblar. Xullas, pastga nomer qoldiramiz. Bemalol mana shu rasmni screenshot qilib olsalaring, aloqaga chiqib, Toshkent shahriga kelib, olib ketishlaring mumkin. Bu akamiz anchadan beri taniymiz. Undan tashqari bu akani dadalari bor. O'shalar bilan 10 yildan beri ishlaymiz. Ko'p narsa olamiz. Hali biror marta yolg'on, aldovsizlar bo'lmagan. Xohlasa o'g'illari ishni yurgizyapti. Balonlar bahaybatni topoldi. Вообще. Razmer 37 deydimi? Malades. Точно razmerini tushunmadim, lekin o'ta ham bahaybat balonlar. Bu tomonda savdolar, shunaqa narsalar. Uni sandilar ekan. Qanaqadir mashinalarda sandilari. Bizga taalluqli mashina bu. Bu tomonda parollar. Aytgan parolimiz bor. Parollar bor. Chiqishlarimizni to'g'risi ismi aytganingizga bor. O'zbekiston uchun особенный qana ishlatishni ko'rsatish uchun ular tarozda bitgan ushlab qo'yibdi. Maqsad xuddi shu holatda ishlatsa bo'ladi degan. Mana desa kimdir kallan qatirib O'zbekiston uchun moslab tarozlarda ushlab qo'yibdi. Qoyilmagan. So'zi konkret filmlar, особенный dekoratsiya, zo'r xullas. Orzuga moshina topib qo'ydim. Qarang. Bagaj qismi. Judayam keng, jasadingizga yarasha, ya'ni o'tirganda oyog'ingiz tegib qolmaydi. Kattaligi o'ta ham bahaybat. Zo'r lekin. Endi oldi tomon aka.
Bo'ladimi? Bitta olib ketaveraylikmi? Sekin orqa yukla olib. Ular ko'ram aka mana pozitsiyalar xuddi shunaqa bo'lar ekan. Lekin makka narx degan narsa yo'q ekan. Narxi yo'q ekan, lekin qanaqadir o'shanda shtrix kodidan bemalol narxlarni berib olsangiz bo'ladi. Salon. Narxi nechi qilaganmi? O'sha yo'q ekandagi. Yo'q ekan narx. Hali reklama qilayotganlarni so'rab ko'rsangiz bo'ladi. Bunlar shunaqa gaplar aka. Moshina nima deyapti? Moshinani yechintirib qo'yishibdi-yu. Ko'rib chiqamizmi? Xo'p. Bu tomonda zarar stansiyalar bor bilishim bo'yicha. 220 380. Undan tashqari bu detallar hammasi plastmassaviy detaldan o'rab qo'yilgan. Zapaska balon. Ko'rishlar mumkin. Ichkari tomonlari duvga manimcha offroad tashqariga chiqish uchun mo'ljallangan. Motorchi ichkarida hamma reduktor motorlari hamma joyda turibdi ichkarida. Tormoz sistemani ko'rsatgan qilib qo'ygan bo'lsa kerak mana burasida. Bundan tashqari eshiklari bu menimcha offroad faqatgina tashqariga chiqish uchun yasalgan bo'lsa kerak yoki-da bizga ko'rsatish uchun. Menimcha bu ichini ko'rsatish uchun yasalgan narsa bo'ladi. Halol sistemasi вообще boshqa narsa. Umuman boshqa olam. Balonlar вообще boshqa olam. Ichkari qismlari lekin polностью yig'ib qo'yilgan ekan ichkarini ko'rsatib uchun. Xullas yo'l tanlamas degani mana shu bo'lsa kerak. Yo'l tanlamas. Umuman ichkari tomonlari oldi, yo'l qismlari lekin malabis radiatorlar bu faqatgina elektron variant ekan, hibrid emas ekan. Yo'q, zavat shunaqa chiqqan, yo'q bular особенный qilingan. Menimcha shu offroad faqatgina tog'larga, adirlarga chiqish uchun moslangan narsa bo'lsa kerak. Yang vang markasi. Bunlar shunaqa gaplar. Bu joyda Castrol ham o'zini brendini qo'ygan hamda nimasi borki, mana siz joyda reklama qilinyapti. Hamma narsani chiroyli holatda qo'yilyapti. Oldi tomonida intervyu. Qanaqa intervyular beryapti, nimalarni tushuntiryapti. Biz aylanishda davom etamiz. Dukumoy to'g'rida bu tomonda Onyx nima qilyapti kim degan savol bilan kelgan edim. Bu tomonda STP materialdan fon shumizatsiya qilinyapti, shum yopishtiryapti hamda xuddi shu narsalarni reklama qilishyapti ekan. Bu ham marketing malades. Oddiy material reklama qilinmasdan tayyor ish jarayonida reklama qilinyapti. Ichkarilari fonli shumka qilinyapti, ya'ni materiallarni har xilidan qo'yib qo'ygan assortiment xuddi shu narsalarni yopishtirib ko'rsatib beryapti. Qo'y. Bu anaqa balkon. Ko'p mashinani detallarini ko'rsatgan. Tachiyap. Qayerdandir anaqa bersa bo'ladi. Nakrutka bersa bo'ladi. Xullas aynaldik, hamma yo'lda zapchast, moy, mashina sohasi, ichkarida hamma narsa bor ekan. Endi tashqarida bir ikkita mashinalar qolib ketgan, o'shalarni obzor qilamiz. Ko'rishlarim mumkin. Bu tomonga kirdik. Hop, o'ng tomon, chap tomon to'g'ri. Bundan tashqari bu tomonlarga ham kirdik. Inshaalloh hammasi bo'ldi. Aynalib, ancha sartab qoldik. Endi tashqaridagi narsalarni to'xtatib ko'rib o'tamiz. Katta zdaniya o'ta ham, lekin ko'rgazma ancha yaxshi bo'lyapti. Bu
tomonga haqiqiy maxluqlarni yig'ib qo'yishibdi. BMW. Bu ham BMW. Xullas kalom bu tomon Pony BMW. Konkret. Mazza. Niyat qilganlar tilak ospo'shisidan chiqmasin. Allohga oson. Ertaga bugun bunda, ertaga bunda. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Shunaqa gaplar, shunaqa qilib aynalishda davom etamiz. Sekin-sekin BMWlarni bir tomonga yig'ib qo'yibdi, Merslarni bir tomonga Advenni yig'ib qo'yibdi. Eng qizig'i mana bu bo'lsa kerak menimcha, drift, haqiqiy driftga tayyorlangan avtomobil. Bu erkak kishi uchun вообще zo'r narsa bo'lsa kerak, haqiqiy adrenalin. Ana shunda drift qilganda bo'lsa kerak deb o'ylayman, lekin tayyorlangan drift mashina. To'g'risi driftga mana bunaqa narsalar unchalik muhim emas. Muhimi hadovoy sistema hamda rulovoy sistema. O'sha holatda hadovoy bilan rulovoy motor birlashgan holatda mashina yetadi. Oshiqchalik ust tomoniga drift uchun qaralmaydi. Sababi driftda ozgina xato kattagina talafot olib kelishi mumkinligini hisobga olingan holatda drift bunaqa ustiga bezak berish kamdan kam bo'ladi. 131 o'sha drift uchun tayyorlangan. Ichkarilari ham boshqacha. Tormozlar biznesini ushla tormoz. Lekin qo'yib. Mana bu stoy holatda bo'lishi kerak. Hozir nari tomonga o'tamiz, tomonda ham bitta bola. Mahmud og'zini ochib qo'yishibdi. Olta silindir. Maladesi. Kirelichi. Вообще bu tomondan ham joyi bor, bu tomondan joyi bor. Bemalol 90 gradusga buriladi. Undan tashqari padushkasi, pnevma padushka emas, lekin bemalol o'zi yuribcha qilib baland past qilsa bo'ladi. Haqiqiy drift uchun yasalgan maxluq. Skorcheli. Radiator. Malades. Oyim. Karbonli hamma yo'q. Yasalgan. Odam xavfsizligi uchun dugalari ham shu katta qo'yilgan. Malades. Mazda bitta qo'ygan joyiga. Zo'rlar. Tashqariga chiqdik. Ichkarini aylandik, tashqarini aylandik. Mana bu baxtni endi yurgizmoqchi. Voy.
Retro ishqibozlar uchun yana bitta retro mashina. Volkswagen. Bu menimcha radno holatda hamma yo'q. Bu eng mashhur bo'lgani hali qiz bola minadi, mana bilishimcha. O'shanda mashhur bo'lgan mashina. Poygalarda hammasi yutib qo'yadi-yu. Adashmasam Qasr kinoda ko'rgan edim. Qaysi kinoda kommentariy yozib qo'yasizlar. Buni oqi bo'ladi, bakovoyi yondan boshlanib qo'yadi-da, o'shanda boshlanadi hamma narsa. Ishqibozlar uchun arxivda. Bizda ham bitta bor, 990 degan shunaqa. Qo'shinga o'xshagan narsa ekan, yo. Mana bilishimcha bundan ko'ra 990 ancha kuchliroq chiqarsa kerak. Aynan, hech ham yo'q. Zo'r. Hozir ham davom etyapti. Kechgacha shu holatda davom etar ekan. Ichkariga kirdik, ichkaridagi yo'llar ko'rinadi, tashqarini qo'nis aynalab bo'ldik. Xudo xolasa inshaalloh ancha aynalab, ancha narsani ko'rdik, ancha ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ancha narsani o'rgandik desa ham bo'ladi. Qanaqadir ma'noda ichkaridan ko'pchilik bilan tanishdik hamda fikr almashib ko'p narsalar o'zgardi. Inshaalloh davom etyapti. Bemalol kelib aylanishlaring mumkin. Lekin erkak uchun ajoyib mazza narsa bo'ldi. O'tayam bundan zo'r bo'lmasa kerak. Ancha yaxshi. Taassurotlar zo'r bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib, qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin.